Pythonning birinchi darsiga xush kelibsiz. Mening ismim Ibrohim Karimov. Demak, bugun biz Python instrumentidan foydalanishni o'rganamiz. Qanday qilib kompyuteringizga o'rnatsa bo'ladi va batafsil ma'lumot berishga harakat qilaman. Demak, Pythonni ko'chirib olish uchun Google'ga boramiz. Google'da demak Python deb yozamiz. Welcome to Python. Demak, bu Pythonning o'zining demak ofitsialniy ilovasi. Lekin demak Windows, Mac OS uchun, lekin men shaxsan PyCharmdan foydalanaman, chunki PyCharmning interfeysi osonroq, tezroq va demak user friendly, demak ishlatish ancha qulayroq. Buning uchun biz PyCharm deb yozamiz Google'ga. Mana bu PyCharm chiqdi. Demak, PyCharmni ko'chirib olishga bosamiz. Demak, PyCharmni Windows uchun yoki Mac OS Linux uchun demak versiyalari ko'chirib olsa bo'ladi. Lekin demak mana Mac OS professional, professional bepul emas, demak pulli. Lekin Python uchun faqat Python, HTML, JavaScript, SQL siz ishlatsa bunisi tekin. Shuning uchun bu community versiyasi ko'chirib olsak bo'ladi. Hozir mana ko'chirib olaman va uni demak o'rnatishga harakat qilaman. Ko'chirib olgandan keyin videoni davom ettiraman. Uni o'rnatishga harakat qilamiz. Uning uchun ilovani bosamiz. Va ilovani applicationga tashlaymiz. Bir necha soniyadan so'ng esa programma qilishni boshlasak bo'ladi. PyCharm deb yozamiz. Mana nihoyat demak ilova boshlandi. Ushbu ilovada siz demak loyiha yangi loyihani boshlasangiz bo'ladi yoki agarki biror bir loyihangiz bo'lsa loyihani ochsangiz bo'ladi tayyorni. Hozir demak biz yangi loyiha boshlaymiz. Demak ushbu loyihaning ismi demak loyiha 1. Demak hech o'zgartirish shart emas va create. Birinchi loyihamizni biz boshlab olamiz. Sizga demak bir qandaydir demak qo'shimcha maslahatlar beryapti. Bizga kerak emas hozircha. Demak qo'shimcha demak installyatsiyalar bo'lyapti. Nihoyat loyihamizni boshlasak bo'ladi. Loyihani boshlash uchun demak ushbu sistemaning o'zini olib demak print, ya'ni yozish deb assalom
dunyo, ya'ni hello world deb yozishga harakat qilamiz. Va clean, demak ushbu bizning kodimizni kiritamiz va demak assalom dunyo kodimizni o'qidi. Demak, bizda demak paycharimiz bor va keyingi darslarda qanday qilib biror bir qanday qo'shimcha kodlar, qandaydir qo'shimcha o'yin yoki kichkina ilovalar yaratishga harakat qilamiz. Ushbu demak sessiyamizni kuzatib borishingizni maslahat beraman. Sog', omon bo'ling. Omad.